viloyat jamoat fondi tomonidan e'lon qilingan inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili davlat dasturi ijrosini ta'minlashda ta'sirchan jamoatchilik nazoratini amalga oshirish mavzuidagi birinchi davlat granti tanlovlarida koreys milliy madaniy markazi ishtirok etib sog'lom ayol sog'lom kelajak loyihasi bo'yicha g'oliblikni qo'lga kiritgan edi ushbu loyihaning asosiy maqsadi eng avvalo ayollarning sog'ligini muhofaza qilish ularni chiniqtirish ichki turizm doirasida sayohatlar tashkil etish va ziyoratgohlarga borishni ta'minlashdan iborat edi ushbu loyiha doirasida koreys milliy madaniy markazi tomonidan ayollar sog'ligini muhofaza etish maqsadida buxoro shahrida istiqomat qiluvchi o'rta yoshdagi yigirma besh nafar xotin qizlar jalb etilib ikkita sog'lomlashtirish guruhlari tashkil qilindi loyiha davomida ushbu guruhlardagi xotin qizlar orasida mutaxassislar yordamida turli xildagi sport o'yinlari va mashg'ulotlari muntazam o'tkazib borildi bundan tashqari zomin dam olish maskaniga yigirma besh nafar ayollarning ikki kunlik sayohati uyushtirildi shuningdek ularning yetti bir majmualariga ziyoratlari ham tashkil etildi ushbu loyihada ishtirok etgan ayollar ishtirokida turli xil sport musobaqalari shu jumladan arm armreysling gimnastrada basketbol arqon tortish kabi musobaqalar ham uyushtirilib g'oliblar munosib taqdirlanib borishmoqda